Men xizmat qilaman. Xush kelibsiz. Mana sizga menyu. Nima zakaz berasiz? Wi-Fi yili bormi? Bor. Aytvoring. Ha, Wi-Fi ni kodini so'radi. Ey, TikTokda mashhur bo'lsang-u, megabayting bo'lmasa ham bo'lmaydi-da. Nima zakaz qilasiz? Free. Aha, keyinchi. Bo'ldi. Nima zakaz qildi? Bitta free. Fidapga kirsang-u, bitta free zakaz qilsang ham bo'lmaydi-da. To'g'risini ayting, qancha pulingiz bor? Ha. 30,000 ga bitta katta burger, yoniga free, yoniga kola, kamiga taksizga ham ortib qoladi. Rostdan. Konechno-da. Chakaron. Makaron, makaron, makaron. O'zing takoy qiz bo'lsang-u, cho'nchagingda 30,000 bilan yursang ham bo'lmaydi-da. Yeah.